Jigarlarim, xabarlaring bormi yo'qmi? Piyoz sezon boshlangan. Piyoz ekkan insonlarda ba'zi birlari hozir davlinasi chiqib, siqilib, nerv chitqilib, asabiylashib yotibdi. Sababi piyoz narxi tushib ketgan. Shu insonlarga yordam tariqasida jigarlarim, kim shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, bir dona like bosib, kommentariyada piyoz legenda deb yozib ketinglar. Ozgina bo'lsa ham piyozning narxi ko'tarilishiga sababchi bo'lgan bo'lasizlar jigarlarim. Shu video rekomendatsiyaga chiqsa piyoz narxi ham ko'tariladi degan umiddaman jigarlar. Hozir vaziyat juda ham qiyin. Ko'pchiliklar juda katta summa pulni tikib yorgan piyozga, ya'ni xarajat qilgan. Ba'zilari 50 million, 100, 200, 500 millionlab xarajat qilgan insonlar bor. O'shalar hozir juda shokka yotibdi jigarlarim. Kimda kim shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, shu aytganda like bosib, kommentariyasida obязательно piyoz legenda deb yozib qoldirsin. Agar настоящий bir musulmon bo'lsa, bir insonga yordamim teksin deydigan insonlar bo'lsa, xuddi mana shu narsani qilsin jigarlarim. Hammaga rahmat. Piyoz legenda.